azizler tanqid qiladigan odamlar 3ta sinfga bo'linadi. Qanday qilib deysizmi? Qarang azizlar, eng birinchisi doim nimagadir qaysidir narsaga salbiy tanqid qiladi. Qaysidir bir rasmni chiroyli yoki chiroysiz bo'lganini aytadi-yu, lekin nima qilib chiroyli qilishni aytmaydi. Ikkinchi odamlar esa o'sha qanday qilib chiroyli qilishni, qanday qilib yaxshi qilishni sizlarga iloji bo'lsa o'rgatgisi keladi. Bularni tanqidi o'rinli bo'ladi. Chunki sizni kamchiligingizni topadi va to'g'irlab qo'yadi. Sizga do'stona yordam beradi. Uchinchi tanqid esa bu qarindoshi tug'ishganlarimizni tanqidi bo'ladi. Chunki bizga nima qilishni, nimalar qilishni ayta olmaydi, tushuntira olmaydi, chunki o'zi bilmaydi. Faqatgina kuyib qolmasin deydi va bizni qayg'uradi va tanqid qiladi. Azizlar, agarda sizni tanqid bezovta qiladigan bo'lsa, shu rassom hikoyasi va rassom shogirdi hikoyasi yaxshigina dars bo'ladi. Lekin qarang azizlar, tanqidga odamlar 3 xil turtki beradi. Masalan, ba'zi birlari bo'ladi, men tanqidga e'tibor ham bermayman deydi, quloqini yumadi, o'z ishini qiladi. Ba'zi birlari bo'ladi esa 2 kunlab, 3 kunlab uxlay olmay chiqadi. Chunki o'sha tanqid yurakning tub-tubiga ta'sir qilgan bo'ladi-da. Qarang azizlar. Uchinchisi esa tanqid qilgan odamlar bilan tortisha boshlaydi. Azizlar, qaysi birimiz tanqidga duch kelganda qaysidir bir ishni qilishni hozir sovuq qalb bilan aytishimiz oson. Lekin tanqid ostida nimalar qilishimiz, nimalar qila olmasligimizni hatto o'zlarimiz ham bilmaymiz. Agar qaysidir bir narsani ijodiy yondashmoqchi bo'lsangiz va sizga tanqid qiladigan bo'lsa, ana o'sha tanqidchi odamlarga aytishingiz kerak. Kel, sen ham mana shunaqa ishni qilib ko'rsating.